Nima? Yo, yo, kerak emas. Tur, ko'chaga chiqib o'yna, uylarni yig'ishtirishim kerak. Tur, tur, tur. Varey Yasiman. Bu varey hali fazolarni zabt etadi. Uch. Zebo, kopta o'ynamaymizmi? Da. Давай, qani koptu? Mana, faqat ozgina naski kerak yana. Sen nega biza bilan o'ynamayapsan? Oyim bozordan Tetris olib keldilar shunga. Bolalar, man 2 yil yiqqan ketkalarimni sizlarga bermoqchiman. Nimaga? Oyim aytdilar, ko'p o'ynasam mamtimdan rak bo'lar ekanman. Chanqadim, nimadir ichaylik. Men uydan suv ichaman. Ketdim magazindan kola olib ichamiz. Yana sovuq suv ichmassanmi? Qani oldimga kel. Borsam urasdi. Hozir oldimga kelsang urmayman. Alda babur uribdilar-de. Qochishini qara buni hayvon. Ketdim men uydan pomidor bilan non olib chiqmayman. Как раз seni qidirib yurdim. Uyga kirib ko'chaga chiqmaysan. Hozir uyda o'tirganda ko'chaga chiqarib yubordingiz-ku. Shunaqa ko'chaga chiqqing kelganda seni uyda o'tqiztiraman. Yur. Uf, cho'g'i sal kam bo'lib qopti-de. E, bo'laveradi, pishsa bo'ldi. Pensiyalar keldi, pensiya. Pensiya, buvimga ketdim. Buvijonim, o'zimmi, jannatim, yaxshiyam borsiz, boringizga shukur, sizni judayam yaxshi ko'raman. Oho, navarangiz sizni juda yaxshi ko'rar ekan a? Navaram bo'lgandek yaxshi ko'radi. Aytgancha, bu oy sizga pensiya yo'q, shuni aytib qo'y degandim. Nimaga keldim unda? Oling qo'lingizni. Shuncha o'g'ri bo'lib kelib o'tiribman. Jinni olgan. Voy, Zebonada seni ichibdi. Kim qo'ydi? Bilasizlarmi, yosh bolaga bu narsa qanaqa ta'sir qiladi? Axir bu zo'r-ku, endi odam xohlagan narsa olib beradilar. Qandoq baxt. Nega hamma adalar shom payti ichib kelarkin, a? Obbo, yana ichib keldingizmi? Hech bo'lmasa ro'zg'orga pul olib kelgandirsiz. Bir so'm pulim yo'q. Hammasiga qizimga narsa olib berdim. Zebo, adangdan pul so'ra, senga beradilar. Bo'l, bo'l. Ada, pul bering. Bo'ldi ona qizim. Ha, hamma pul seniki. Mana. Voy, qo'lingni yag'rini qara. Qani yur, cho'milamiz. Pulni ol bu yoqqa. Yur dedim, tush oldimga. A, qaynoq ekan suv. E, bu yag'rini ketqashga bu suv ham sovuqlik qiladi. Sandalga bir soat boshingni tiqsang quriydi. Oo, endi ko'chaga chiqarsam bo'ladi? Ruxsat beraman, agar kiyimini kir qilsang, oyog'ingni urib sindiraman. Men yangi kiyimimni kiyib chiqdim. Endi quvlash o'ynaymizmi? Da, men qochaman. To'xta. Oyimdan o'laman. San ketmaysanmi? Oyim murshalla ozgina qorong'i tushsin, keyin ketaman. Ko'rinmaydi deyman bular. Как раз свет ham o'chibdi. E, chapillamay podvaldan chiroqni olib chiq. Tur. Mana. Ay, keldingmi? Ha, barakalla. San yana ustingni kir qildingmi? Shoshmasdan chiq. Sog'indim onajon, osmondagi sevgi quyosh hamisha bo'lsin yondosh bolaligim. Man erimni oldilarida. Qo'llaring abjirligini qara. Qaynonamni oldilarida. Ay, kundan do'dirmisiz kelin? Ko'ziga qara, ane. Ovqatni tuzi past balandligini qo'lda o'lchaysan-da, a? Конечно, o'rganib ketganman-da. Necha tuzi kam, ozroq qo'shingchi. Atak, normal. Kim ichadi endi buni? Kelin salom qilishga ham yoraverar ekansan, odam turgisi kelib ketdi-yu. Voy, xush kelibsizlar. Kelin, tez kelin salom. Xotin, yaxshimisizlar? Xotin. Xush kelibsizlar. Kelinim hindda hoki payla olyapti. Tur, beparasat, tur. Kelinglar, kelinglar. Zebo, KFC zakaz qilaylik. Давай. Как раз KFCdagi shef burgerga 40% chegirma bor. Yandex Go ilovasi orqali nafaqat KFCdan, balki boshqa ko'plab sevimli restoranlarimiz Fedap, Maxway, Walk Street 77 dan 40% chegirma bilan buyurtma berishimiz mumkin. 14 Zebo promokodi orqali Yandex Go ilovasini taomlar bo'limida 80 ming so'mdan boshlab birinchi 3 ta buyurtmaga 30 ming so'mlik chegirma bor. Kelin. Shu nimadir заказ qilib qorni chiqadi. Bo'ldi, xafa bo'ladi. Qanday qilib qaynonadan qutulish mumkin? Qaynonang dushmaning. Har Qaynonadan alohida chiqib ketishning beshta yo'li. Bo'ldi, kerak emas. O'zimga o'zim заказ qilib yeyman. Qoching. Dugoningni to'yida kelin dugona bo'lsang nimalar bo'ladi? Makiyajim oqib ketyapti. Sen bugun uni ham salonchisi, makiyajchisi va xizmatkor cho'risi bo'lasan. Kuyov kelyapti. Kuyovni o'ng tomonda turaman, chap tomonidami? Qatingga kelib tur, o'zi o'sha yerda turaverasan. Hech nimani bilmasang ham bir amallab kelinni olib yurishing kerak. Siz yaxshilab qarab turing. Birinchi marta kelin bo'lishida hech nimani bilmaydi. Opa, men ham hech narsani bilmayman. Yaxshi tomoni fotosessiyaga ketayotganda seni birinchilardan bo'lib oldiga o'tkazib ketishadi. Bizani kim olib ketadi? To'yi boshidan oxirigacha mana shu jin urgur kelin ko'ylagini sudrab yurasan. To'yxonada qornim og'rib qolsa nima qilaman? Hali to'y payti chiqib ketgan bitta ham kelinni ko'rmadim. Demak, hamma bir xil ish qiladi. Kamiga kelinni hamma sandan so'raydi. Kelin qani? Qizim qani? Kelin, kuyov bir-biri bilan ovora. Mana bitta kuyovni o'rtoqlari kelin dugonalarini o'rash bilan ovora. Zebo dugonam qani? Kelin yo'qolsa ham unchalik vohma qilishmaydi, lekin san yo'qolsang hamma qidiradi. San bo'lsa to'yini o'rgani ketgansan. Zebo, qayerda yuribsan? To'yinaga bo'lajak chaqalog'inglar uchun kolyaska olishga keluvdim. Voy, shartmasida qimmat bo'lsa kerak. Yo'q, unaqa emas. Uni o'zim marketdan eng arzon narx kafolati bilan buyurtma qildim. Rostdan boshqa onlayn do'konlarga qaraganda ancha arzonroq. Eng maza joyi to'yxonaga borganda dugoningni istalgan pulga sotasan. 1 million bo'ladimi? O'zi bunga bu ham ko'p, lekin menga pul kerak, o'shaning uchun 5 million berasizlar. Ya ishingni och, oching ishingni. Pul sochayotganda ko'zingga pulli shunaqa olovdek ko'rinadi. Qaniydi yotib olib hamma pulni terib olsam, eh! Eng qizig'i hamma ovqatlayotganda san kulib turishing kerak ekan. Hamma o'ynayotganda endi turib o'ynayman desang, O'rtoq ketma, bitta o'zim qo'rqaman. to'y tugadi, hamma baxtli, lekin san dugoningdan butun umrga ayrilding. Poq! Oylik tushdi, endi mashinaga pul yig'sam bo'ladi. Menga yoqadigan kiyimlar bor ekanmi? Mashinaga pulni keyingi oydan yig'a qolaman. Gap pulini yig'amiz be. Bu galgi oyligim ham ketdi. Yo, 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 maqsad mashina olish. Ol o'rtoq, bir xil bo'lib yuramiz. Bering. Bekor pul qistiribman de. To'yanaga ham pul ber, to'yanaga ham. Yo, mani oyligim o'zimga qoladimi, o'zimga? 3 oyda aniq qaytarib beraman, berib tur. Men как раз senga beraversam o'zim ishlatib qo'ymayman. Iloyim hammaga shunaqa lo'q dugonalar nasib qilsin. Uf, oyi, mani yiqqan pullarim qani? Sarpengga narsalar olib bordim. Men u pulga mashina olmoqchi edim. Yo'q, bu yoqda pul yig'ib olmaydi. Chetga ketaman. Endi men Rossiyadaman. Start program orqali. Bu xalqaro loyiha aynan biz 16 yoshdan 22 yoshgacha bo'lgan qizlarga mo'ljallangan. Birinchi kuni HR mutaxassislar bizani kutib olib, hujjatlar bilan yordam berib, hamma savollarimizga javob berishdi. Bu programma bo'yicha 6 xil yo'nalishda ishlash mumkin ekan. Catering, servis va mehmondo'stlik, ishlab chiqarish operatori, avtotransport haydovchi, montaj ishlari, ta'mirlash va pardozlash ishlari. Men catering yo'nalishini tanladim. Endi men professional oshxona jamoasida ishlayman. Xizmat ko'rsatish, taom tayyorlash, eventlarda qatnashish. Eng yoqqan joyi yashash joyi bo'ldi. Yangi, zamonaviy, yotoqxona toza, oshxonasi jihozlangan, hatto dam olish xonalari bor. Menimcha bu yerda juda ham ko'p do'st orttiraman, chunki start program bo'yicha 40 ta davlatdan kelgan ishtirokchi qizlar bor. Yashash joyi ish joyiga yaqin, transfer bor, xavfsizlik yuqori darajada. Uchib kelish biletingiz va sug'urtangizni ham kompaniya o'zi to'lab beradi, zo'ra. Oy, men keldim. Oy, как раз seni pulinggacha seningni to'yini qilamiz deb plan qilganmiz. Chiqar pulni. Men ketdim unda. O, qayoqqa ber pul? Yo, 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 yo. Bu yoqqa kel, to'xta. Yo, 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 yo. To'xta dedim. Kel, to'xta. Ciao, bella, ciao, ciao, ciao.